Давай, chiqib ko'raylik qani. Oh, qishloqda tunab qoldik. Ilojimiz yo'q edi. Endi Jahongir oldiga borish kerak. Сейчас. U man o'zi ham. Qaydasan, Riko? Qani? Zo'r. Zo'r. Yaxshimisan? Yaxshi. Bir tunab qoldik, ketdik Да. yerlardan. Uyimni hammasini olishim kerak. Да. Ana kim edi? Ana kim? Yaqinda. Yaxshi. Isming nima? Isming nima? Ismim Miko. Miko ekan. Miko ekan. Do'st bo'lsak bo'ladimi? O'zi sizlar isminglar nima? Meniki Jahongir, buniki Riko. Urushtirlasizlarmi? Urushtiradi. Да, bilamiz, biz ham mana bunaqa qilichimiz. Abi, kitobda yozilganmi? Ayt. Wo, qilich, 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 qilich. Wo. Qilichini yeyman, qilichimni olib kelay. Va. Yana ko'rsatdi. Ke, uni urishamiz. Meni mana bunaqa narsa bor. Qishloqdan ketaylik. Да, ketdik. Bizning qasrimiz bor. Miko. Bizning qasrimiz bor. Borasanmi? Borasanmi? Давай. Kam gap ekansan sen. Да. Ketdik. Да. Narsalaringni ol, Riko, ketamiz. Hozir. Sovut hozirdan kiyib olsak bo'ladi. Miko. Yaki orqamizda yur. O, parkurist. O, parkur. Men tayyorman. Да, ketdik. Да, ketdik. Sovutlarni kiyib chiq. Sovutlarni. Ne kiydim? Bor, sovutlarni kiyib chiq. Ya, Mikoga ketdim. Ismim Miko ekan. Biz bitta uyga Ha, shu yerda kiramiz. o'tirib turaylik. Ha. Bu yoqqa, shu yerda o'tirib turyapti. Normal ekan, faqat gap gap ekan. Ha, kiylar esanmi? Saqovmi bu? Saqovmi bu? Saqovimiz gapirdi-ku buni. Uyini qara, ey. Yo, вообще ku. Mana что-то Sovutchan. Oh, sovutchan qara, sovutchan, sovutchan qara. Ey. Kostyumga o'xshab qoldi. Ha, ketdik. Ketdik, ketdik. Ha, yerga urishi ketdik degan ekan. Bu yoqqa yur, tentak, u yoqqa emas. Bu yoqqa yur, bu yoqqa yur. Bu yoqqa ket. Ketdik. Bu yoqda Riko, ketdik. Qirollikka boraylik. Bittasini bosib olamizmi? Ha, qirol, Biza qirollik. Bu qanaqa? Ketdik. Biza qirollik qani? What? Nega Men olmaslarim. Almazing o'zingda emasmi? Yo'q. Biza qirollik bor edi bu yerda. Askarlar bor. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Miko, Riko. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Askar. Askarlar turibdi. Urushni bilasanmi aniq? Давай. Ketdik. Qilichni olmaylik. Men kamoncha bosib turaman. Ketdik. Ey, biza bu yerga tinchlik. Uryapti, uryapti. Urushish uncha-muncha emas ekan, a. Qochish u yerdagi. Lekin anu ikkalasini o'ldirish kerak, baribir ular bizani ko'rdi. Да. Normal urishing, qochmasdan. Короче, urib qochish. Bitta urib orqaga qochish. Juda asta yuradi ular. Men ko'p urushganman. Miko bitta gapirsa edi. Да, Miko gapirdi. Ketdik-da. Bir kishi ekan. Да, ikki kishi ekan aslida. Men bittasini, Miko bittasini. Bitta urib qochish. Menchi? Yo'qqa, yo'qqa. O'ldirdik. Wo, o'ldirdik. Ketdik, ketdik. Ketdik. Tepaga chiqamiz. Ey, Riko, Riko, Riko. Riko da, Riko da, qoch, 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 qoch. Bitta urib orqaga. Tentak tutib qol meni. Давай, давай, ishonaman sizlarga. O'ldi. Ketdik. Yaxshi. Men shu yerda qolaman. Yana ikki kishi, yana ikki kishi. Ah. Qornim. Rahmat, Miko. Iltimos, menga yordam beringlar. Ketdik, ana tentak o'lyapti. Qornim. Nima bo'ldi? Qornim yomon kirdi. Voy, ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik. Chekinamiz. Bular bular вообще ko'p ekan. Ketdik, Riko, bo'ldi. Miko, ketamizmi? Ba'zilar urishdi. Yo'q, men o'lishimga oz qoldi lekin, to'g'risi. Avvalgi askarlarga o'xshamaykan. Да, avval bu qirollik nomi nima ekan? Savolda qirol kim ekan o'zi? Bilmaymiz-ku. Ha? To'rtta mana rang turibdi. Qaysi biri ekan? To'g'ri, rostdan sariq, ko'k, yashil, qizil. Bilasanmi buni ma'nosini? Yo'q. Yo'q, deyapti. Lekin qizillar bilaman. Qizillar bilaman, sariqlar bilaman. Lekin bu uchta ma'noni, to'rtta, uchta ham emas. Bo'ldi, ketdik. Qishloqqa borib bir nima gaplashamiz. Mana uyga kiraylikda, Mikoni. Stol bor edi mening uyimda, stol. Kirgizasan? Kirgiz ekan. Kirgizasan? Ha, kirgizaman. Ketdik, yur. Ana qornim og'riyapti deb yurib yurib ketishga qara. Ey, ey, ey. Ha, senikimi bu yerlar? Ha, uzr. Olaylik. Olaylik, baribir qornimiz ochiq. Ey, Ay. olaylik. Urma. Orqamdan tashla deyapti. Nimaga? Menga berdi. Tasha. O, rahmat. Abdushi. Rahmat. O, ikki kishiga beribdi. Adashmasam Ashir. Mana bu yerda bozor bor, o'zgarib ketibdi, Riko. Mana yerda bitta buva bor. Ha, o'libdi. O'tgan safar sen ikkalamiz gaplashgandik. Bechora. Mana bozorda o'zgaribdi. Da. Mana yerda hech kim yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga nima kerak? Bu yerda nima? Voy, oltin. Kelmadi, hozir mana askarlarga aytaman. Assalomu alaykum. Tegma, go'shting bo'lsa beraman. Sabziga berasizmi bitta? Stek. Yo'q, sabzi orqaga. Beshta. Orqaga. Bitta emas. Yo'q, yo'qollari. Stegim kelyapti. Sen bilan tanisan. Mana o'g'ri qochib ketdi. O'g'irlamading. O'g'irlama o'zingni qishlog'ing. Biza yaqinda kelgan bo'lsang ham baribir sen anchadan beri bu yerda yashaysan. O'zimni eng birinchi qishlog'im sog'indim. Meni qishlog'im sher lekin. 82-qishlog'im. Meni qishlog'im sher. Sendan edi qasring bor adashmasam. O'sha keyin nima? Da. Balki qirol bilan gaplashib ko'ramiz. Mister qayerda edi? Mister o'lgan. Balki. Ana qara. Mister. Ha, ketdik. Ma, Mister topaman. Gaplashamiz deyapti. Wow. Qara, zo'r joy ekan bu yer. Kim eslan? Quyosh botishini ko'rsa bo'lar ekan, Riko bu yerda. Kinglar ey. Bu uxlagisi kelyapti tentak. Ye. Kelinglar, o'tiraylik, gap bor, Miko. Miko. Uxlagim kelyapti. So'ralay, yaxshi o'tirolmayapman. Bu yoqqa tentak gap bor. Вообще muhim. Короче, hammasini eshitdinglar. Bu yerdan kichkina narida bitta qishloq bor. Qishloqda askarlar bor. O'sha askarlarni bir ikkita pul yig'amiz. Bir stak olmosga 5 ta askar olsak bo'ladi. Olmosing bormi? Olmos yig'amiz bir stak, 5 ta askar olamizda hujum qilamiz. U meni kamonim o'qi. Da, короче, shunday qilamiz, xullas. Tushundinglarmi? Lekin bitta joyda, birlashtiringlar. Bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun. Meni qilichim uzunmi? Da, uzun. Короче, o'sha gap bitta qaroqchilar bor. O'shanga kuchimiz albatta yetadi-da, конечно. O'shalar ubaramiz. Ya'ni o'ldiramiz, davlatni egallaymiz. Tushunarlimi? Royal keyin Royal qirolligi bor, o'shanga hech aytolmayman. O'sha Royal qirolligini ham egallash kerak, faqat uniki juda kuchliroq. Bo'ldi, tushundinglarmi? Da. Ertadan ishni boshlaymiz, hamma uyiga uxlashga bugun. Bu ancha og'ir kun bo'ldi. Xayr, Miko, tanishganimdan xursandman sen bilan. Hayır. Yo'q. Siz bilan uxlay maylimi? Ha, nima? Uyim uzoqda meni. Ha, menga ham. Ye, deyman men. Kel, Riko, ma, senga. Uyim Senga tashqarida. Ya, men uxlaymayman. Yo'q, ey. Charchadim, buni uxlaylik. Ertalab bo'lishini kutamiz. Xayrli tun hammaga. Ertalab bo'pti. Yo'qol endi. Давай, ana Royalda ana qilamizmi? Royalda o'maramizmi? Royal bilmadim, lekin qiyinroq. Mikochi, Miko. Tentak Royal aytgancha boyagi nima edi ismi? Juda katta davlat, shayxni davlati bilan teng. U mana katta davlat bilan teng. Voy, oltinini. Qishloqdan haydab yubormaslar. Uy, kerak, merni yuki ber. Mer? Nimaga? Nima qilyapti? Nima qilyapsan, Riko? Miko. Nima bo'ldi? Nima bor bu yoqda? Nima bor ekan? Ha, shu yoqqa boramiz deyapti balki. Shundaymi? Ha, ana bu yerga qarayapti ekan. Xullas, короче, ketdik. Ketdik. Bugun ham egallashga harakat qilamiz. Bugun kuch yig'dik ancha. Tushundilaringmi? Bu safar qochmasdan olg'a kurashamiz. Ana yana Bugun mana aniq egallash kerak. o'sha Да, qirollikni. Ну qani? Riko. Ketdik. Давай. Eng kuchlilarimiz. Lekin beshtagina askar olib turib qilsak. Короче, bugun g'aznasiga kiramiz, ey. Ey, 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 ey. Ha. Oltin joyiga kiramiz. Shundaymi? Хотя бы ozgina olamiz va ketamiz. Nima deganda bilib qolish mumkin. Ozgina olamiz. Bir ikkita olmos olsa yetadi. Да, kel. Bu yerda emas, bu yerda emas. G'aznasiga qayerdan kirib bo'lar ekan? Bu yoqqa kel, u yerda askarlar bor. Askarlar bor. Да, askarlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun to'g'ridan kirmaymizda, aslida yashirinib boramiz. Ana askar bor ekan, jam, jam, jam. Jam, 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 bilmasin, bilmasin. Ana to'g'rida askar bor. Jim bo'lib ketamiz, bir aytmasin sheriklar. Tezroq o't. Nima dedi? Nimadir. Eshik ochiq. Eshik ochiq. Ketdik, ketdik, ketdik. Balki tepaga chiqamiz. Kelyapsizmi? Turib kelaver. Hay, tepaga chiqaylik tezroq. Bu o'zi Ana yerda qilich, ana yerda nima? Pichoq. Bu yerda nimadir bormi o'zi? Bitta xona. O'zi Agar tashqariga. Mayli, ana shu yerda bitta narsa aytay men. Nima? Miko nechaga kirgan ekan? Miko nechaga kirgansiz? 30ga. Yo'q, gapirdi. 30gami? Да, bo'ldi, 30ga kirgan bo'lsa mendan katta ekan. Sizlayman. Mana 24ga kirgan, men 23ga. Siz 30. Men 23ga kirganman. Jahongir 24ga. 23. Mendan kichikmi? Aniq san 23 deb. Qilich bor ekan. Bu qilich. Mana bu qilich yursak olmosga beriladi. Давай, давай, qochdik. Qochdik, qochdik, qochdik. Ketdik, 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 ketdik. Endi nimalardir bormikan? Oltin kitob, oltin kitob. Mana oltin kitoblar. Bular bozorda juda ham katta narx. Olib qoch, qochdik, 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 qochdik. Biz boyib ketamiz, boyib ketdik. Mana uni ham olaylik. Bo'ldi, endi qochdik. Qochdik, biz boyib ketdik. Quyon suramiz. Bozorga chiqib sotamiz bularni. Kelyapsanmi, Riko? Да. Ketdik. Biz bu tarafdan chiqib ketamiz. Askar bor ekan. Hazillashma, hazillashdim. Bu taraf, bitta askar tinchitmasak bo'lmasa ketdik. Давай. Да. Давай. Хорош. Bo'ldimi, hech kim yo'qmi? Yupi. Ye? Riko? Ha? Sen davlatingni, u qasring, urush bilan bu yoqda. Tez, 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 tez. Miko yordam berish kerak. Хорош. Miko, buni o'zing qil. Judayam qiziq. Mana bu davlating yana qasringni o'rniga. Mana yana bitta, mana yana ikkita bor. Qochdi, qochdi, qochdi bo'ldi bularga endi. Bularga endi bo'lmaydi, qochish kerak. Endi bular sheriklarni chaqiradi. Sak, qo'llar ketdik. Bo'ldi. Sakraymiz qo'llar.